Assalomu alaykum, Namangan taxta bozorining kuzatuvchilari. Bizga mana yangi qalin 27 talik shpontlaylarimiz keldi. Shularning taxta narxi bilan, holati bilan tanishtirib o'tamiz. Sizlar undan oldin iltimos kanalimizni rivoj uchun like, podpiska bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Video davomida taxta haqida to'liqroq ma'lumot berib o'tamiz. Bu taxtamiz razmeriga kelsa, shpunta keyingi holati 13.2, qalinligi 27, uzunligi 4 metrlik. Suxoy quruq taxta. Holatlari yaxshi. Xohlasa shpuntlar bir tekisda chiroyli. O'chilgan valna, arra o'ynagan, tushgan butoq, otgan butoqlari yo'q. Xohlasa holatlari yaxshi, chiroyli, pachkan ichlari ham bexijolat. Zavodskiy quruq suxoy taxtadan o'chilgan. Randalari ham xohlasa idealniy, chiroyli bir tekisda chiqqan. Kim kerak bo'lsa bemalol aloqa chiqishini mumkin. Shinani sifatli, chiroyli qilib bitkazib beramiz. Bu taxtamizni narxiga keladigan bo'lsa, bu taxtamizni 68 ming so'mdan qilib beramiz. Razmeri shpunta keyingi holati 13.2 ni yopadi. Qalinligi 27, uzunligi 4 metr. Quruq suxoy zavodskiy taxta. Taxtamizni 68 ming so'mdan qilib beramiz. Bemalol aloqa chiqishini mumkin. Telefon nomerlarimiz 91 361 0203. Bundan boshqa agar 2li razmerliklar kerak bo'lsa, 2lilar ham bor. 12,5 ga 2li, uzunligi 4 metrlik. 12 ga 2ligi bor. 9ligi bor, 9 ga 2lilari. Xohlasa assortiment ko'p. Bemalol aloqa chiqishini mumkin. Agar lestoy kerak bo'lsa, uni 12 ga, qalinligi 22 lik, 4 metrlik lestoy. Manzilimiz Namangan shahar Shamshiboy taxta bozori. Joylarimiz O'rta darvozadan kirganda 3-yo'lani boshida 576-577 joy.